Assalomu alaykum, tam o'z kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun oson va tez va juda ham kam xarj bilan tayyor bo'ladigan chakchak tayyorladim. Uyda marosim bor edi, shunga azginagina chakchak tayyorladim. Albatta buni juda ham tez tayyor bo'ladigan usulimizni ko'rsatib o'taman. Bunga 3 donagina tuxum ketadi. Buni 3 dona tuxumni chaqib olib, mikserimizda birinchi ko'pirtirib olamiz. Tuxumimiz yangi kelgani uchun ozgina suyuqroq ekan. İloji bo'lsa xaltangizda muzlatib olinglar. Buni ko'pirtirib olib, endi bunga yarım qoshiq iste'mol sodasidan sovuramiz, yana aylantirib, bir qoshiq endi o'simlik yog'idan quyib yuboramiz. Va yana ko'pirtiramiz. Yaxshilab mikserda aylantirib olib, un solamiz. Un taxminan 300 gram. Unimiz albatta oldindan elab olgandim. Endi yumshoq xamir qoraymiz. Oz-ozdan unni solib. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi buni 1 soat tindirishga olib qo'yamiz. Mana xamirimiz ham tindi. Endi buni sekin qo'lda yoyib, keyin juvada bir xilda yoyib chiqamiz. Mana bir xilda qilib yoyib oldik. O'rta yupqa emas, qalin emas, o'rtacha me'yorda. Endi bunga o'simlik yog'idan quyib, ustiga yupqa qilib surtib chiqamiz. Xohlasanglar margarin ham bo'laveradi. Bunga surtgani. Men o'simlik yog'idan foydalandim albatta. Buni bir xilda qilib surtib tayyor qilib oldim. Endi buni ustma-ust yopishtirib chiqaman ikkinchi qavatiga. Mana ikki buklab xamirimizni taklab oldik. Endi bunga ozgina juva tekizib, ozgina tekizlab yoyib olamiz. Qattiq bosmaymiz juvani. Buncha o'ta yopishib ketmasligi kerak. Nomiga mana yoyib oldik. Bu kesişimizga qulay bo'lish uchun ham shu uslubda tayyorlayapman. Mana 6 santimetrda enini 6 santimetrda qilib, bir xilda qilib kesib olaman. Mana boshini tekizlab olib, endi mana somon shaklida bir xilda qilib to'g'rab chiqamiz. Buni keyin quritgan olib qo'yamiz. Ozgina tingandan so'ng, qurigandan so'ng buni mana 3ga bo'lib chiqamiz. Mana 2 santimetrdan bo'ladi. Mana 2 buklab olib to'g'rasak, juda ham tezroq to'g'raladi. Mana endi buni juda ham pastroq olovda pishiramiz. Tez-tez aylantirib turamiz. Chakchakimiz qizarib ketmasligi kerak. Men oppoq ham emas, ja o'ta tillarangga ham emas. O'rtacha me'yorda qizartirib pishirib oldim. Mana endi bunga xohlasanglar yong'oq nima topsalaringiz sosalaringizdan bo'laveradi. Men bunga mayiz bilan shirinlik sovurdim ozgina. Bunga endi qiyomimiz bor tayyor. Qiyomimizdan quyib yaxshilab yana aralashtirib yuboramiz. Mana buni tayyorlab oldik chakchakimizni. Mana bir xilda bo'ldi. Mana dasturxonimizga ham tortsak bo'laveradigan bo'lib tayyor bo'ldi. Hammalaringizga yoqilishda ha, sog' bo'linglar.